İnsan var ki daim yükseklikke talpınıp yaşaydı. Onun adeti şu. Ve bu yolda unga sabot, kuch kuvvat, iroda qo'l keladi. Ana shu sifatlarga ega bo'lgan, o'zini ilmi bilan, o'zini irodasi bilan mana shunday hayot zinalaridan yuksaklikka qarab borayotgan insongina o'zini manziliga, o'zi ko'zlagan maqsadlarga erishadi albatta. Bugun biz o'zini ana shunday mashaqqatli mehnatlari, orttirgan ilmi bilan yuksakliklarda zabt etayotgan yoshlar haqida fikr yuritishni maqsad qilganmiz. Ko'rib turganingizdek, mamlakatimizdagi eng yirik loyiha. Xalqimiz katta umid bilan kutayotgan, uni farovonligiga katta hissa qo'shadigan mega loyihada turibmiz. O'zbekiston JTL korxonasi. Hech qo'rqmasdan aytishimiz mumkin, O'zbekiston JTL korxonasida bugun mamlakatimizda eng qudratli yoshlar jamoasi faoliyat yurityapti. Ta'bir joiz bo'lsa, ana shunday matonatli, intellekti yuqori yoshlarimiz mana shunday katta loyihani bunyodkoriga aylanishdi. Yaxshi xabardorsiz. 25 dekabr kuni davlatimiz rahbari aynı shu loyihaga start berdi va biz bu haqda uni imkoniyatlari, salohiyati, iqtisodiy samaradorligi, kelajagi haqida ko'p fikrlar bildirdik. Bugungi ko'rsatuvimizda esa biz mana shunday korxonani bunyod qilishda ishtirok etgan, o'zini beqiyos hissasini qo'shgan ana shu yosh kadrlar haqida gaplashmoqchimiz. Xususan uni rahbari Faxriddin Abdurasulov faoliyatiga nazar tashlamoqchimiz. Yosh bo'lishiga qaramasdan mamlakatimizda eng yirik loyihalarda o'zini aqli bilan, o'zini tajribasi bilan hissa qo'shib kelayotgan inson. 20 yoshida poytaxtdan G'uzorga, Qashqadaryoga oddiy ish o'rganuvchi bo'lib kelgan yigit 40 yoshida bugun mamlakatda, dunyoda tengsiz bo'lgan mega loyihaga rahbarlik qilyapti. U bosib o'tgan yo'l mamlakatimizda o'sib kelayotgan yoshlarimiz uchun hayotiy ibrat yo'li desak hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Biz bugun o'zini bor kuch imkoniyatlarini safarbar qilib o'sishda, yuqoriga harakatda davom etayotgan, orqasidan yuzlab yoshlarni ergashtirayotgan Faxriddin Abdurasulovni muvaffaqiyat tarixiga nazar tashlaymiz. Odam nima bo'lganda ham oyog'i yerdan uzilmasligi kerak-da. Nima bo'lganda ham u mayli bu mansabdir, qanaqadir lavozim bo'lishi mumkin, yana boshqa imkoniyat bo'lishi mumkin. No, inson insonligicha qolish kerak. Mansab, boylik vaqtinchalik narsa bu. Hayotimizda qilgan shu yaxshiligimizda qoladi-da shu. Nimadandir kechmasangiz, nimagadir eshitmaysiz-da. Bu hayotda shu odam o'zini qiynash kerak. Hayotda bo'ladi, odam ishga keldi, ishga ketdi-da, ya'ni kuni o'tganini bilamiz-da. U hayotda bunaqa yashash kerak emas-da odam. Inson har doim nimagadir intilib yashash kerak, kimgadir yordam berish kerak, kimgadir yaxshilik qilish kerak, kimgadir naf tegish kerak. Bo'lmasa u buncha hayotda yashashi ham qiziq qolmaydi-da mumkin. Har bitta inson o'sha berilgan ishonchni oqlash kerak. Ko'proq vaqtini bilimga sarflash kerak, ana o'shindagini qanaqadir darajada o'sha ishonch oqlaganligini o'zida his qila olish imkoniyat beriladi. Chekinmaslik kerak, qo'rqmaslik kerak. Mashaqqatlardan qo'rqmaslik kerak. Faqat oldinga qarab qadam qo'yish kerak. Hozirgi kunda tanish, bilish yoki kimnidir qarindoshchilikda emas, hozirgi kunda aniq bilimi bor odam yuzaga chiqyapti. Charchadim degan odam уже to'xtadi degan odam bo'ladi hayotda. U shuning uchun charchoq bo'ladi. Charchoq nima chiqaradi bu yerda? Уже qilgan mehnatingizni natijasini ko'rsangiz, u charchoqingiz chiqib ketib qoladi-da. Hamma narsa u esingizdan chiqib ketib qoladi charchoqdan. Bir ishni qilganda qachonki o'sha narsani o'z qo'li bilan ro'yobga chiqarsa, undan baxtli odam bo'lmaydi deydi. O'zingiz ko'rasiz, o'sha mahalda umuman tasavvur qilib bo'lmaydi uni xursandchiligini. Yangi O'zbekistonning menejerlari Faxriddin Abdurasulov, O'zbekiston JTL mas'uliyati cheklangan jamiyati bosh direktori. Faxriddin Abdurasulov 1980-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilali, ma'lumoti oliy. 2000-yil Toshkent davlat texnika universitetining bakalavriat, 2010-yilda Toshkent kimyo-texnologiya institutining magistratura bosqichini tamomlagan. Texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori,
Fahriddin Abdurasulov neft va gazni qayta ishlash, uning kimyoviy texnologiyasi bo'yicha yetuk mutaxassis. Istiqboli porloq menejerlardan. Fahrin aka, biz bu korxona haqida juda ko'p gapirdik. Ijodkorlarimiz kelib o'rganishdi, korxonaning salohiyati, qudrati, iqtisodiy samaradorligi haqida ko'p bildik. Lekin menda bir savol tug'iladi-da. Bu korxonani aslida quvvati nimada? Uni yadrosi, uni sterjini nimada? Korxonani asosiy sterjini, yadrosi deydigan bo'lsak, bu yosh xodimlarimizda hisoblayman. Nimaga desa, hozir ko'rib turibsiz, asosiy oborudoniya metaldan iborat. Agar shu narsani inson yoki xodim bilimi bilan ishlata olmasa, bu metallumga aylanadi. Bu uchun bilim bo'lish kerak, salohiyat bo'lish kerak, mutaxassis bo'lish kerak. Siz qanday qilib yig'dingiz ana shunday yoshlarni? Qanday topdingiz? Endi hozir korxonamizda, ya'ni 800 dan ortiq mutaxassisimiz bo'ladigan bo'lsa, butun O'zbekistondan yig'amiz. Ya'ni Andijondan tortib Qoraqalpog'istongacha bo'lgan hududdan eng iqtidori bor, bilimi bor, o'zini ko'rsatgan, qaysidir yo'nalish bo'yicha, qaysidir bilimi bo'yicha o'ziga yarasha qobiliyati bor insonlarni bu yerda yig'amiz. Bu joyga ishga kirish uchun ko'plab bosqichli imtihonlar tizimi yaratilgan. Imtihonlardan o'tishning o'zi oson emas. Misol uchun institutga oddiy institutga kirmoqchi bo'lsangiz, bir o'ringa 15 kishi bo'ladi. Bizda bir o'ringa 50 kishigacha bo'ladigan holatda bo'ladiz. Mana endi institut bitirib chiqdi talabalar. Talabalar orasida biz imtihon olib boramiz. Birinchi test, keyin yozma, keyin og'zaki, hattoki fikrlash darajasini ham sinab ko'ramiz. IQ'sini qanday tezlikda ishlaydi miyasi va to'g'ri qabul qarorlar qabul qila oladimi? Shunga qarab ayta olamanki, bu yerda ha, eng potensial kuchli bo'lgan yoshlar jamoasi yig'ilgan. O'zbekistonda eng kuchli deb ishonch bilan ayta olaman. Bu yerga adashib tushib qolishi iloji yo'q. U tanish bilish qilishni ham iloji yo'q. Sababi bu yerdagi qurilmalarning o'zi ko'p millionlik, milliardlik qurilmalar. Agar uni ishdan chiqarishga olib kelsangiz, butun davlatga katta zarar keltirishi mumkin. Shu sababdan bu yerga ilmiy salohiyati yuqori bo'lgan yoshlardan guruhidan tashkil topgan jamoa yig'ilgan. Hozirgi kunda 800 nafardan oshiq xodim ishlayotgan bo'lsa, shunda 95% dan oshig'i hammasi yoshlardan iborat. Direktorimizning o'zini dunyo qarashi shundan iboratki, halollik. Shuning uchun u yerda tanish bilishga ham, aka o'kelishga ham yo'l qo'yilmaydi u yerda. Faxriddin Abdurasulovning beg'ubor va xotiralarga boy bolaligi Toshkent tumanida o'tdi. Olmazor tumani Shofyorlar ko'chasida voyaga yetgan ko'rsatuvimiz qahramoni oilaning o'rtanchi farzandi bo'lgan. Otasi marhum Rauf aka Abdurasulov tajribali o'qituvchi sifatida mahallada hurmat va ehtiromga sazovor insonlardan biri edi. Shu bois u farzandlarining murg'akligidan qalbiga eskulik urug'ini qadadi, kitobga muhabbat, ilmga rag'bat uyg'otdi. Maktab yoshimda aro baho olib otamdan barakalla bolam degan maqtovni eshitish men uchun eng quvonchli damlar edi deydi Faxriddin Abdurasulov o'quvchilik kezlarini xotirlab. O'sha paytlar goh mohir muhandis, goh kimyo fani mo'jizalaridan hayratlanib kimyogar bo'lishni orzu qilardim. Bolalikdagi orzu-havaslar yillar o'tib qat'iy maqsadga, hayot yo'lini yorituvchi mayoqqa aylandi. Maktabda Faxriddin izlaganlar ko'p hollarda kutubxonadan topishardi. Yoshligidagi bilimga chanqoqlik, tirishqoqlik uni yangi marralar sari ruhlantirdi, ertangi kunini belgilab berdi. Bir gap borki, bo'ladigan boshidan deydi-yu, Faxriddin o'zini jiddiyligi bilan, kam gap, mulohazali, o'zini fikrini himoya qila oladigan, doim bir yangilikka intiluvchi, talabchanligi mani yodimda qolgan. Bunda o'quvchilarni maktab davridayoq kelajakda xalq uchun, el yurtni duosini oladigan, rahmatiga oladigan inson bo'lib yetishini biz sezamiz. Aniq fanlarni yaxshi ko'rgan, fizika, matematikani, kimyoni, men bularni dars qilayotgan vaqtini chekaradan kuzatardim ko'z qirim bilan. Kitobga, ilmga juda mehr qo'ygan. Men ishonaman, yana bizdan beruniylar, o'sha Ulug'beklar, Ibn Sinolar chiqadi deb so'zimizni o'sha isbotlaridan biri Faxriddin de.
16 maktabni a'lo baholarga tamomlagan Faxriddin hayotida katta iz qoldirgan ulug' dargoh Toshkent Davlat Texnika Universitetiga 15 yoshida ilk bor qadam qo'ydi. Universitet qoshidagi akademik litsey uning bolalikdan olgan ilmlarini mukammallashtirish, hayot yo'lini yanada oydinlashtirish uchun katta maktab vazifasini o'tadi. U otasi va ustozlarining band nasihatlarini, muvaffaqiyat kaliti ilmda, ilm yo'li ulug' yo'l degan o'g'itlarini har daqiqa minnatdorlik bilan eslaydi. Ritsel zavodining ochilish marosimida muhtaram prezidentimiz zavodga juda katta yuqori baho berib, bu O'zbekiston iqtisodiyotining dreveri deb baholadi. Mana shu juda katta zavodga bizni litseyimizni bitirib ketgan kadr ishlayotganligidan biz o'qituvchilar g'ururlanamiz. Faxriddin to'g'risi aytadigan bo'lsa, faqat o'zi emas, o'zi bilan mana bir necha yoshlarni, bir nechasini, uni demak shogirdlari qolganlarni yetaklab o'sha qanaqadir zanjir hosil bo'lyapti. Ilmiy fanni rivojlantiradigan ajoyib yaxshi kadrlar yetishishiga to'liq ishonamiz. Faxriddin aka, ko'p yillar yoshlarga ko'p ishonchim bildirmadik-ku. Mana bunday bir korxonalarda qurish darajasidagi yoshlarimiz borligini ko'p ham anglamadik-ku. Endi bu loyiha shu yoshlarimizni bilimini, imkoniyatini ko'rsatib berdi desek bo'ladi. Bu imkoniyat yaratildi. Bungacha bunaqa imkoniyat yaratilmagan edi. Har doim chetda bo'lganmiz, qaysidir chet el mutaxassisiga ishonganmizda o'zlarini, yoshlarini, o'zlarini odamlarimizni faqat tomoshabin bo'lib turishi, yoqmoz kuzatuvchi bo'lib turishi bo'lgan. Ha, bu loyihada bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri loyihani boshqarishda, loyihada ishtirok etishda, loyihani o'z qo'li bilan yaratishda imkon yaratildi bu. Farnaka, bu loyiha siz uchun birinchisi emas-a? Bu loyiha 3-chi loyiham bo'ladi. Men o'zim uchun qolgan loyihalarda boyga aytganimizdek, unaqa imkoniyat yaratilmagan edi. Ko'proq biz o'rgangan edik. Ha, bu loyihada shunday imkoniyat berildiki, qaror qabul qilish ham maksimal darajada ishtirok etishga imkon yaratildi. Avval xorijlik mutaxassisni atrofida girdikapalak bo'lib yurgan bo'lsak, endi o'zimiz qildik-a? O'zimiz qildik. Xorijlik mutaxassis bizlar bilan nima deydi? Yonimizda turib, takliflarimizni o'zi uchun tajriba sifatida yig'dik desak ham, bu bemalol yetishimiz mumkin bu narsanikini. Bunaqa katta loyihalarga yoshlarning kelishi degani, u demak, u hozirgi yoshlarimizning bilim salohiyati juda yuqori degani. Imtihondan yaxshi topshirganlargina chetelga ishga qabul qilinadi. O'rtacha 2000 dan 10 15 ta odam chiqadi. U degani hozirgi kundagi O'zbekiston bo'yicha eng yaxshi bolalar degani. Faxriddin Abdurasulov bu korxonaga osmondan tushib qolgani yo'q. Buni bosib o'tgan yo'li bor va umuman deylik, Toshkentlik Faxriddinni Qashqadaryoni g'uzorida yurishini sabablarini ham ozgina gapirib bering. Endi asosiy sababi bu kasbga qiziqish, ya'ni muhandislik, yaratuvchilikka bo'lgan qiziqish bo'lgan asosiysi va qachonki odam bir ishni qilganda, qachonki o'sha narsani o'z qo'li bilan ro'yobga chiqarsa, undan ortiqcha baxtli odam bo'lmaydi deydi. O'zingiz ko'rasiz, o'sha mahalda umuman tasavvur qilib bo'lmaydi uni xursandchiligini, bu o'zingizda bo'lgan taassurotni. Faqat uni odam o'zidan o'tkazish kerak deydi, ichidan o'tkazish kerak shunda. Endi Farnaka, bir kichkinagina bir tekstil korxonasi yoki boshqa bir sanoat korxonasi qurganingiz yo'q, siz dunyoda 5tadan bitta bo'lgan korxonani bugun rahbarisiz-da. Buning uchun qanday yo'lda yurish kerak? Birinchi navbatda o'sha ilmga e'tibor berish kerak, ilmni ko'proq o'rganish kerak, undan keyin til bilish kerak. Dunyoda shu narsa borki, statistikada 80% ma'lumot ingliz tilida saqlanadi. Dunyo bo'yicha shunday. Shuning uchun hozirgi kunda har bitta ishimizda yo yangilikda, yo bo'lmasa ixtironimi, yo bo'lmasa tadbiq qiladigan texnologiya bo'ladimi, ingliz tilida bor. Shuning uchun ingliz tilini birinchi o'sha istochnik deydi, birinchi manbasidan olish uchun, to'g'ri tushunish uchun, to'g'ri o'rganish uchun, xatosiz o'rganish uchun asosiy ingliz tilini ko'proq bilish kerak. O'rtada boyga tarjimonsiz ishlashga o'rganish kerak. Sizning yigitlaringiz shunaqa tarjimonsiz ishlay oladimi? Hozirgi kunda bizda zavodimizda tarjimon degan atama lavozim yo'q. Bizda hamma bolalarimizni o'sha ishlab turgan texnologiyadan tortib boshqa sohadagi, ya'ni moliyalashish sohasi bo'lgan har bitta xodimlarimizni to'g'ridan-to'g'ri tarjimonsiz muloqot qiladi. Ular nafaqat til biladi, o'zini sohasini ham zo'r biladi-da. Albatta, ingliz tilini bilgani uchun shu darajaga chiqqan. Til vosita bo'lgan. Til vosita bo'lgan u uchun. Faxriddin aka o'zi yosh bo'lishlariga qaramasdan bir nechta proyektlarni ustida bosh bo'lib turdilar-da. Qurilishidan boshlab ishga tushirishigacha hammasida qatnashib
bor bilimlarini bizlarga qolganlarga tarqatib, o'sha ish tajribasidan kelib chiqqan holda maslahatlarini berib, har doim qo'llab-quvvatlab yuradi. Rahbarning vazifasi odamlarni o'z imkoniyatlarini to'liq ro'yobga chiqarishga yordam berish uchun ilhomlantirish va rag'batlantirishdan iborat. Denis Morrison konservalangan mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha dunyodagi eng yirik Campbell Soup kompaniyasi bosh direktori. Mana shu yer siz kelgan mahalda qanday edi? Dash desek bo'ladi, cho'l desek bo'ladi bu yerda. Mol boqiladigan joy. Mol boqiladigan joy. O'sha atrofida kerak bo'lsa, daraxt ham o'smagan joy. Shu dashda mana shunday bir mo'jizani yaralishiga o'zingiz ishonarmidingiz? Menimcha sizda ishonch bo'lgan, chunki ishonch bo'lgan, juda ko'p omillar bo'lgan. Bunga ishonch bo'lishiga ham, qanaqadir shubhaga olib kelishiga ham omillar bo'lgan edi o'sha mahalda. Bu loyiha avval boshlangan edi. Xabaringiz bor, hammaning xabari bor bu yerda. Hurmatli prezidentimizga 2016-yil birinchi shu loyiha respublikamiz uchun, xalqimiz uchun bo'lish kerak degan qaror berdilar. Shu qarordan keyin bu loyiha yurishni boshladi. Ungacha boyga aytganimdek shubha nima uchun bo'lgani, bu qaror bo'linmagan, qo'llab-quvvatlash yo bo'lmasa shu loyihaga ishonmaganlar juda ko'p bo'lgan. Ya'ni bu mas'uliyat bo'yinga olinmagan-da? Olinmagan. Har doim tushuntiriladigan narsa, bu davlat tomonidan yaratilgan imkoniyatlar, katta investitsiya. Buni ishonchli boshqarish kerak. Bu xalqni oldida bizga berilgan mas'uliyatda, buni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri boshqarib mamlakatimizga katta foyda keltirishimiz mumkin. Aks holda ko'p million dollarlik zarar keltirib qo'yishimiz mumkin. Bu xalqning mulki va xalqga maksimal foyda keltirish kerak bu zavodlar. Yana bitta narsani aytib olishim mumkin, bu loyiha faqat hozirgi kunda nima deydan sintetik yoqilg'i ishlab chiqarish dizel aviakerosin emas, bu O'zbekiston uchun, O'zbekiston muhandislari uchun deb aytishim mumkin, injenerlar uchun qayta ishlash yana bitta yangi bosqichni ochib berdi. Hozir o'zi uchun juda ham ko'p yangiliklar. O'sha mahalda prezidentimiz 25 dekabrda kelganda 5 loyihani biz taqdimotini o'tkazdik. Satellit loyihalar deyildi. Satellit loyiha deyamiz. Bu loyiha qayta ishlash, ya'ni mahsulot 3dan 20 barobargacha qo'shimcha qiymat olib keladi. Hozirgi kunda bu o'sha narsani biz 10-20 barobar qimmat narxda import qilamiz. 5tasi hozirgi kunda ya'ni o'rganildi, har tomonlama o'ylayman bu 3 barobardan 5 barobargacha har bitta loyihada imkoniyat beradi qo'shimcha qiymat. U loyihaning ijodkorlari kim? Asosiy o'sha detail yosh xodimlari o'zimizda boshchiligimizda shu narsani qilganmiz. Yoshimiz bir-birimizga yaqin bo'lgani uchun chiqishib ketish, ahlichilik juda zo'r. Va bo'limlar orasidagi kommunikatsiya deb atasak ham bo'ladi. Misol uchun do'stona iltimos bilan ishimiz bitib ketaveradi. Bir-birimiz bilan gaplashganimizda do'stona yordam berib, hatto uni ish bo'yicha majburiyat bo'lmasa ham yordam berib ketaveradi bir-birimizga. Hammamiz shunaqa bir jamoa, chunki maqsadimiz bitta, shu zavodnidan yuqori sifatli mahsulotlar chiqarish, O'zbekistonni rivojiga katta hissa qo'shish shu zavodni. Bu jamoaning eng katta kostyak deymizku, eng katta bo'g'inlari, bolalari 10 yillab birga ishlab kelayotgan bolalar. Hammamiz maqsadimiz bir. To'g'ri qachondir bu bolalarning ichidan 5-6tasi yana yangi loyihaga o'tib ketadi. U aniq o'tib ketishi O'zbekistonda loyihalar ko'p. U degan, lekin u bolalar ham u joyda shu haqqoniylikni yo'lga qo'yishi shu narsaga tatbiq qilingan hammamiz. Bir katalizator ishlab chiqish haqida ham fikr bordi. Ha, bu katalizator, u katalizatorni, ya'ni hozir mana men ko'rib turganingiz bor, narx tomonda bu yerda gazni qabul qilayotganda baribir ichida ma'lum miqdorda oltin gurt birikmalari bo'ladi. O'sha oltin gurt birikmasini 4 ppb darajasiga tushirishimiz kerak, ya'ni milliarddan 4 barobarga tushirishimiz kerak. Million emas, milliarddan. O'sha mahalda bizda katalizatorda shu oltin gurt birikmalarini yutib olish kerak. Shuning uchun ham bizda chiqarayotgan sintetik yoqilg'imizni tozaligi, ekologik tomoni sifati bu darajada nimalik tozalikka e'tibor beriladi. O'sha 2017-yildan boshlab nimani qila olamiz, imkoniyatimiz bor. Sostavini o'rgandik. Import qilinyapti. Hozirgi kunda bir o'sha kilogramm katalizatorni narxi 12 dollargacha bo'ladi. 12 dollar. Bu yerda qancha kilogramm unaqa katalizator? Bir yilda biz 465 tonna. Tonna. Tonna ishlatamiz. Ya'ni 465 ming kilogramm degan narsa ishlatamiz deydi. Bu qancha dollarga aylanadi? Da, aylanib ketadi. U narsani biz hozir o'rganganimizda asosiy tarkibi nimada? Olmaliq kon metallurgiya kombinatida rux oksidi deydi. Rux oksidini o'shda tog' bo'yib yotibdi. Buni oldik. Undan keyin buni yana Navoiy azotda ikkita kislota ishlab chiqariladi. Ikkita kislota bilan biz qorishtirib shu katalizatorni yaratdik. Ishlab chiqargan o'sha katalizatorni tajriba kichkinagina
qurilmasini ham yasadik, o'sha ishlab chiqarib turib, boshida 5 kg qildik, 5 kg o'tkazib, gazni o'tkazdik shu tarkibidan. Natija berdimi? Natija a'lo darajada. Hozirgi o'sha chet eldan olib kelayotgan, hozir Daniyadan olib kelingan katalizatori, o'sha Holder Topsk katalizatordan sifati bo'yicha ancha yuqori ham chiqdi. Ko'proq gazni tozalashga. U bizga deylik xorijdan kelayotgandan tan narxi arzonga tushadi. Tan narxi 4 barobar, ya'ni 1 kg'ini 120 000 so'mdan deb hisoblagan bo'lsak, ya'ni bu transport xarajat qo'shilmagan, o'zida sotib olingan narxi, bizada hozirgi olingan katalizatorimiz narxi 45 000 so'mdan oshmayapti. Qarang ilmni qudratini. Bunaqa ishlarimizda juda ko'p, ya'ni bu yerda biz qayta ishlashimizda bu yerda chiqadigan ma'lum miqdorda komponent deymiz-a, o'sha komponent gazlarni ajratib olib turib Linene alkil benzol deydi, bu yani şampunun asası hisoblanadi. Ha, soch yuvadigan shampun. Soch yuvadigan shampunun asası. Yani hozirgi kunda bizda 15 ming tonna yiliga import bo'ladi hozir shampun mahsuloti bu narsanikini. O'sha LAB deydi. Shu narsani ham hozir bu bizda GTL'da ishlab chiqarishimiz mumkin. Mana qarang, bizga qanday imkoniyatlar berishini mana sizni gaplaringizdan keyin bilyapmiz-da. Bu degani bizni parfyumeriya sanoatimizni rivojiga turtki beradi. Juda ham katta turtki beradi. Bitta parfümeriya deb aytamiz, bu boshqa qurilish sohalarida ham bu yuvish vositasi juda ko'p ishlatiladi. Oddiy o'sha quduqlarni qazishda ham yuvish vositasi sifatida ishlatiladigan komponentlar bor, bundan foydalansa bo'ladi. Ha, demak shu zavodda qayta ishlangan mahsulot sifatida chiqadi u ham. Loyihani boshida yo'q edi, ya'ni biz bu yerda qilganimizda yo'q. Bu qachonki biz shu loyihani ichiga kirib, bolalarimiz ishlaganda shu narsani ishlab chiqarish imkoniyatini ko'rib chiqa oldik biz. Bu yangiliklarni qanday qilib topyapsizlar? Endi buning boyga yetganingizda o'qishimizga kerak, ko'proq o'zimizda ishlashimizga kerak. Kunimizni ham bekor o'tkazmasligimiz, ya'ni soatimiz ham, minutimiz ham o'qish bilan o'tish kerak. U asosiy o'qilgan bilan analiz bilan shug'ullanmasa, odam nima uchun o'qiganini, bu nima uchun foyda berishini qilmasa, foydasi bo'lmay qoladi. Shunday, ilm amalda o'zini isbotini topmasa, unda ilmni nima kerak? Ilm bo'lmay qoladi. Bir narsa unutmaslik kerak, bu yerdagi yoshlar hammasi bemalol chet el kompaniyasiga ishga kirib ketadi, bemalol. Til bilsa, bilimi yetsa, juda ko'p mana o'zimga ham, mana boshqa hamkasblarimga ham chet el korxonalardan takliflar tushib turadi. Hozirda ketaman desa, ketish imkoniyatlari bor. Birinchi navbatda vatanparvarlik. Birinchi navbatda bizda jamoada shunaqa tarbiya borki, pul katta ahamiyatga ega emas. Birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda bu yerdagi jamoa ahlchilik. Bu yerdagi ahlchilikni boshqa korxonalarda topish juda ham qiyin. Yetakchi bo'lishdan oldin o'z muvaffaqiyating uchun harakat qilasan. Yetakchi bo'lganingdan so'ng esa muvaffaqiyatlarni jamoaning o'sishida ko'rasan. Jack Welch, Amerika Qo'shma Shtatlarining dunyoga mashhur ko'p tarmoqli General Electric kompaniyasining sobiq direktori. Faxrinaga hali biz bilganlarimizning ikkitaginasida bu. Hali bu zavod to'liq quvvat bilan ishlab boshlagandan keyin sanoatimizga, iqtisodiyotimizga stimul beradigan bir nechta deylik mahsulot yaratish mumkin. Bu yerda hozir biz bu ya'ni ancha pishib qolganini aytamiz sizga. Pishmaganlari juda ko'p. G'oyamizda juda ko'p g'oyalarimiz. Hozirgi kunda yetishimiz mumkin. Odamlarimizda bo'ldi-ku hozirgi kunda hamma elektromobilga o'tyapti. Nimaga biz yana bunaqa dizel ishlab chiqaramiz, aviakreslar ishlab chiqaramiz, boshqa emas. Zavodni eta olishim mumkin ishonch bilan. To'g'ridan-to'g'ri boshqa kimyoga o'zgartirib olishimiz mumkin. Ha, 100% ishlab chiqariladigan mahsulot. Mahsulotni aviakreslarni ham, dizelni ham, naftani ham, boshqasini boshqa kimyo mahsulotiga o'zgartira olamiz. Zamonda davrda talabga ketdi. Shunaqa imkoniyati yaratilgan bu yerda qila olishimiz mumkin. Boyga yetganda satellit zavodlarni qurishimiz imkoniyat beradi. Chiqayotgan har bitta komponent, har bitta mahsulotga juda bebaho desak bo'ladi. Biz tor o'ylar qilganmiz-da, siz aytganingizdek, bu aviakerosin dizel bilan zamon o'zgaryapti deymiz, lekin bu aslida bir kimyo sanoati yangi kimyo sanoatini bu yangi bosqichda bemalol yeta olishimiz mumkin. Bu har bitta kimyo sanoatini bosqichini qilgan sari boyga qo'shimcha qiymat beraveradi, yangi sohalar ochib beradi bizga uchun. Hozir yana bitta narsani hozir biz boshlaganmiz bu, ya'ni ko'rsangiz hozir mana kiyib yurgan kiyimimizda ham sintetika bor. Shunday shunday. Sintetik iplar bor. Shu yerda sintetik ipni olish uchun mahsulot chiqara olamiz, xomashyo chiqarib bera olamiz. Masalan, Urgutda gilam chiqarayotgan odam uchun chiqarib bera olishimiz mumkin. Meni tasavvurimda va nazarimda shunday shakllanyaptiki, bu korxona minglab bir tadbirkorlik subyektlariga turtki bera oladi. Turtki bera oladi. Driver sifatida ishlash mumkin bu. Boshqa sohalarga juda ham imkoniyatlarni xudo xolsa ochib berdi ham bu bizaga bu qadamni boshladik. Hozir mana ishga kirgan sarimizda juda ham ko'p ideyalar, juda ko'p takliflar, juda ko'p bor. Faqat biz o'sha narsani yig'ib to'g'ri yo'nalishni ola olishimiz kerak.
bu korxonani qiyos qilish mumkinki, bilganim sari bilmaganimni bildim deydi-ku. Endi to'g'risi unisini yashiradiganimiz qancha biz o'qigan sarimizda shuncha bilmaganligimizdan bilib boramiz. Bilmasligimizdan bilib bormoqmiz. Yaxshi-ku, bu izlanishda davom etyapsiz mana, yangiliklar bo'lyapti. Bu ani to'xtab qoladigan soha emas, to'xtab qoladigan ish emas. Xalqimizga ochiq yuz bilan ayta olamiz-da, demak, biz farovonligimizga oddiy odam savol berish mumkin-da, bizga nima beradi degan. Aytishimiz mumkinki, bu ko'p narsa beradi. Juda ko'p narsa beradi. Bu birinchidan hozirgi kunda ishlab chiqarilayotgan mahsulot iqtisodiyotimizga stabillik, ya'ni hozir biz aytayotganimiz dizel deymizmi, aviakerosin deymizmi, yo bo'lmasa nafta mahsulotini, propan butan mahsulotini ishlab chiqarayotgan bo'lsak, birinchidan shu insonlarimizni og'irni yengil qilish uchun, rivojlantirish uchun o'zini hissasini har bir xonadonga kerak bo'lsa kirib boradi bu doholis mahsulotimizga. Ikkinchisi bu iqtisodiyotda asosiy maqsad davlatga bizga foyda keltirishimiz. Birinchidan o'sha chiqarilgan, ishlab chiqarilgan mahsulotni qishloq xo'jaligida o'sha traktor, kombay ishlasa, ko'proq hosil olish, ko'proq daromad olishga fermerlarimizga imkoniyat beradi. Keyingisini oladigan bo'lsak, bu yerda 1 yilda eng kamida 1 trillion so'mga yaqin, ya'ni bu dollarda oladigan bo'lsak, ya'ni 100 million dollarga yaqin 1 yilda soliq to'laymiz davlatga. Bu davlatni, ya'ni byudjet tashkilotlarini, davlatni sotsial sohalarini rivojlantirish ancha imkon yaratib beradi bunga. Faxrdin aka, undan ham eng muhim bir jihati bo'lib ko'rinyapti-da menga. Muhim narsa bo'lib ko'rinyaptiki, bu yerda mamlakatni, umuman deylik, kelgusi taraqqiyotini belgilaydigan kadrlar yetishtiradigan bir markazga aylanayotgan. Buni ishonch bilan aytishimiz mumkin. Bu yerda hozirgi kunda dunyo miqyosiga javob beradigan, talablarga javob beradigan mutaxassis yetishdi desak ham bo'ladi. Ya'ni yetishtiramiz bundan bu yog'iga. Davlatimizga shunchalik imkoniyat berdi, bundan to'liq foydalanishimiz kerak. Shuning uchun hozirgi kunda markazlar Toshkent davlat texnika universitetini, Toshkent kimyo texnologiya institutini, Qashqadaryo muhandislik institutini bu yerda filiallarini ochamiz. Bolalarni to'g'ridan-to'g'ri shu yerda amaliyot o'tishini, faqat bolalarimiz emas, hozirgi kunda bu texnologiya, oxirgi zamonaviy texnologiya deymiz, o'qituvchi, dars beruvchi pedagoglarimizni ham ko'rsatishimiz kerak, ko'rishlik kerak bu narsani. Maqsad shuki, neftiga sohasiga ko'proq muhandis texnologlar yetishib chiqishdan iborat. Kelajakda O'zbekistonda zavodlar ko'payadigan bo'lsa, muhandislarga bo'lgan talabdan yetishmoqligini oldini olish uchun hozirdan shu narsaga tayyorgarlik ketyapti. Muhandislar fundamentini yaratib qo'yish. Oddiy xalq tilida aytsa, gubga o'xshab turgan bolalar hammasi o'rgatsa, o'rganib ketaveradigan. O'rganaman deb turgani uchun zo'r. Biz shu paytgacha ko'p hollarda rasmlarda, raqamlarda va formulalarda ko'rib yurganimiz amaliyotda bu. Bu amaliyot. Faxrin aka, faoliyatingizni yana ozgina qaytaylik. Siz necha yoshingizda mana shu sohaga kirib keldingiz? 20 yoshimda boshlaganman ishni. O'zi qayerda o'qigansiz? Toshkent davlat texnika universiteti neft gaz fakultetini bitirganman. 2000-yil bitirib, to'g'ri o'sha diplomimizni ishlab qilganimizdan keyin shortan gaz kimyo mojarosiga, ya'ni iyul oyida birinchi ish kunimni boshlagan edim. Ikkinchi razryadli nasos va kompressorlarga mashinist bo'lib turib ishga qabul qilganman 2000-yilda. Ha, ikkinchi razryadli. Ikkinchi razryadli. Hozir razryadingiz qanaqa? 15-chi razryad hozirgi kunda. 20 yilda. Demak, siz bu shortan gaz kimyoni qurilishi, qurilish jarayonida kelib qo'shilganman o'sha mahalda. Nega endi toshkentlik yigit berga kelib qurilishda boshlagan ishda? Bir ota-onangiz, yaqinlar senga Qashqadaryodan nima bor demaganmi? Yo, yetilgan u narsalar ham bo'lgan o'rtada. Bar o'zlarini shu neftga sohasiga o'qishga kirganimiz uchun shu sohani, ya'ni hozirgi kunda aytamiz, byudjetda o'qiganmiz, bu davlatga qaytarishimiz kerak edi. Qaysidir darajada o'sha bilimni davlat biz uchun, o'qishimiz uchun qancha mablag' sarflagan. Toshkentda qanaqasidir ofisda o'tirib ishlab turib qilganimizda, men o'ylaymanki, bu darajada qanaqadir o'zim uchun ham, davlat uchun ham bunchalik imkoniyat yo bo'lmasa foyda keltirmagan bo'lardim deb o'ylayman. Bu yerda bir Toshkentdagi sharoit yo'q, cho'lda hududi. Hozirgi kunda unaqa deb, yo'q, unaqa deb aytish noto'g'ri bo'ladi. Hozirgi sharoit Toshkentdagi sharoit bor, hozirgi kishilar shaharchamizda. Endi yor birodarlardan, qavm qarindoshlardan, choyxonadan uzoqda-ku. Nimadandir kechmasangiz, nimagadir yetishmaysiz deb, bu hayotda odam o'zini qiynash kerak. Marra uchun yetish uchun hayotda bo'ladi, odam ishga keldi, ishga ketdi-da, ani kuni o'tgani bilamiz-da, u hayotda bunaqa yashash kerak emas-da odam. Inson har doim nimagadir intilib yashash kerak. Kimgadir yordam berish kerak, kimgadir yaxshilik qilish kerak, kimgadir naf tegish kerak. Bo'lmasa u
Bunca hayatta yaşayışı hem kızı kalmıyordu değil mi? Sizde yapılarınızdan şu Hazreti Navoiy'ni bir gap geldi de. Aytadı ki, nafin eğer halka beşek durur, bil ki bu naf uzinge köprak durur dedi. Karay, siz adamlarga naf keltiraman degeniz, bu naf uzinge mi yaşlılık bu fukat yaptı? Bu mu siz de gelin, şunçeli derecede oylayma haması adalattan da oylayma. O kadar mehnat kıldık, koruştu. Şu mehnatımızdan yolumuzda kılgen, hani kadar yakşı tamamen, yakşı dur. O'zgarsa bo'lgan uchun shu darajaga yetib keldik deb o'ylayman mumkin. Farzaga orqangizda shaharcha qilib aytganda turib beradigan odamingiz bo'lganmi? Allohdan boshqa hech kim bo'lmagan to'g'risida, Xudodan boshqa hech kimimiz yo'q. Harakat bilan, mehnatimiz bilan deb o'ylayman. Birinchidan shu shunchalik bo'ldiki, ya'ni hozirgi kunda bilimi bor odammi, harakati bor odammi, mehnat qilgan, o'zini ustida ishlagan odamga imkoniyat yaratildi. O'zi siz aytgandek adolat shu-da aslida. Adolat shu. Faxriddin Abdurasulov tom ma'noda talabalikni oltin davrga aylantira olgan yoshlardan biri ekanligini oliy o'quv yurtida o'qigan kezlarga yaqqol isbotladi. Tengdoshlariga o'rnak bo'ldi. U talabalik damlarini ilm-fan sir asrorlarini sabot bilan egallash uchun qulay fursat deb bildi. Dastlab Toshkent davlat texnika universitetining bakalavriat bosqichini oradan 2 yil o'tib Toshkent kimyo texnologiya institutining magistratura bosqichini tamomladi. O'z faoliyatini esa 2000-yil Shortan gaz kimyo majmuasida mashinistlikdan boshladi. Keyinchalik operator bo'ldi. U qisqa 10 yilda gaz kimyo majmuasida katta tajriba orttirdi. Zamonaviy menejer sifatida tilga tushdi. Shortan gaz kimyo majmuasida barcha jarayonlarni bosib o'tib, ishlab chiqarish va dispetcherlik xizmati boshlig'i darajasigacha ko'tarildi. O'skor gaz kimikal mas'uliyati cheklangan jamiyatining qo'shma korxonasi koordinatori sifatida rahbarlik va menejerlik salohiyatini yaqqol namoyon etdi. Bugungi kunda esa yangi O'zbekistonning yosh menejerlaridan biri sifatida mamlakatimiz gaz kimyo majmuasi taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib kelyapti. Eng muhimi Faxriddin Abdurasulov ishlab chiqarishga ilm bilan yondashishda hikmat ko'pligini, bu davlat rahbarining asosiy talabi ekanligini teran his etib, o'z faoliyatining mezoni deb bildi. Gaz kimyo sohasining dolzarb yo'nalishi bo'yicha ilmiy tadqiqot olib bordi. Dissertatsiyasini muvaffaqiyat bilan himoya qildi. Texnika fanlari bo'yicha falsafa doktor ilmiy darajasiga ega bo'ldi. Ko'p shogirdlarning ichida Faxriddinning o'rni bir boshqacha. Nega deganda bular ishlab chiqarishdan kelganlar. Shu borada ilmiy yo'nalishdagi ishlar boshqa ishlardan ancha farqlashadi. Oldin bunaqa kadrlar kam edi. UZGTL majmuasini qurilish paytida ham ilmiy izlanishlarni qo'lladilar. Ko'p ishlab chiqarish paytida bo'lgan muammolarni ham mana shu ilmiy tomondan hal qiladilar. Kadrlar zaxirasini tuzishda, kadrlar zaxirasini takomillashtirishda Faxriddinning o'rni juda ham baland. Shu o'zbek yoshlarining ichida Faxriddinga o'xshagan kadrlar paydo bo'lishi va rivojlanishidan ustoz sifatida xursand bo'lmanki, O'zbekiston 3-chi renessans poydevori qurishi arafasida. Hamma o'quv, ilmdagi ishlar shuning uchun qilinyapti. Mana shu Faxriddinga o'xshagan kadrlar, yetakchi mutaxassislar, yosh olimlar mana shu poydevor yaratishda alohida rolini ko'rsatadi. Davlat rahbarimizdan oladigan bo'lsak, ular har doim aytadilar, yoshlarga ishonch beradilar, yoshlarga imkoniyat beradilar. Avvalambor qaysi qanaqadir natija kuchdan oldin kimgadir masalan ish berishdan oldin unga sharoit yaratib berish kerak, imkoniyatlar berish kerak va keyin natija kutiladi. Mana bizlarga yoshlarga mana sharoit yaratildi, imkoniyatlar yaratildi. Chet eldisa chet elga bordik, bilim saloqatini oshirdik, chet el mutaxassisini olib kelish bo'lsa olib keldik. Til o'rganish, boshqa hamma sharoitlar yaratildi. Mana yuqori texnologik qurilmalarni ham olib kelish, mana qurdik, mana shunda endi boshqarish qoldi. Albatta, bu yerda davlat rahbaridan tortib turib, mana o'zimizning rahbarlargacha hamma yoshlarga ishonch berilyapti, imkoniyat berilyapti. Buni juda ham yuksak baholayman. Endi bularni ilhomlantirib turish uchun, bularni shu narsani ishlarni qilishga undab turish uchun ham asosiy motivator deymizmi, kuch kerak bo'ladi. Bu kuch sifatida bizni bosh direktorimiz Faxriddin akani o'rinlari juda katta. Ko'proq lider deb atasak to'g'ri keladi. Lider bo'ladi. Agar izdoshlar bo'lmasa, u hech qachon lider degan maqomga munosib emas. Malcolm Forbes, Forbes jurnali asoschisi. Neftiga sohasida umuman qarindoshdan, ota-onadan umuman bitta manman-da, neftiga sohasida ishlaydigan bitta men o'zimman. O'sha mahallada neftiga sohasida injener bo'lamiz deb turib kirilgan o'qishga 4 yil davomida o'qidik. Davlat bizni o'qitgani uchun
Uşunga qaysidir darajada bizga qaytarishimiz kerak degan o'zini yuragida shu narsa bo'lgan edi. Shundan Qashqadaryoga keldik. Yaxshi ne'mati deymiz ham, baxti deymiz ham shu darajada birinchi kim bu yerdan gaz kimyo majmuasiga kelib jamoasiga qo'shilganini. Shu yerda 20 yoshli yigitcha. 20 yoshli edik, shu mahalda 20 yoshli. Menimcha haligi mehnatingiz, ilmingiz juda tez natija bergan, bo'y ko'rsatgan. Necha yoshingizda shu yerdan gaz kimyoda rahbar lavozimiga tayinlangandingiz? 24 yoshimda. 24 yoshimda ishlab chiqarish bo'limiga rahbar qilib saylangan edik. Jamoamizga yuqori kayfiyat beradigan va o'ziga ishonch beradigan u avvalambor bosh direktorimiz deb hisoblayman. Sababi ularni o'zi bu lavozimga kelishlariga bir tarixga nazar soladigan bo'lsangiz, 21 yoshlarda bo'lim boshlig'i bo'lganlar misol uchun. Bu degani u kishi yoshligidan o'zligiga katta mas'uliyat olishni va boshqaruv elementlarini juda yaxshi bilgandi. Mana o'zlari hozir u kishini o'zlari ham o'sha operatorlikdan boshlagan. Operatorlikdan sekin ko'tarilib kelgan odamda. Nimani tashkillashtirib berish kerak operatorlar uchun, ishchilar uchun nimalarni xohlashini o'zlari his qiladi. O'zlari o'sha narsani boshidan o'tkazgan odam. Shuning uchun ham qo'llab-quvvatlashni juda ham yaxshi ko'radi. Muvaffaqiyatlaringizni agar ulushlarga taqsimlasa, til bilishingiz qanchasini tashkil qiladi? Men o'ylayman 50% dan ko'p bu tilni bilishimizni darvozalan deydi, ya'ni eshiklarni ochib berishi bu 50% dan ko'p imkoniyat bergan tilni bilishimizni. To'g'ridan-to'g'ri olishimiz, muloqot qilishimiz, kimlardadir shu ma'lumot bo'lmagan biz o'sha o'qiganmiz, o'zidan ko'rsatishimiz, bilimizdan ko'rsatishga imkoniyat yaratib bergan shu tilni bilishimizdan. Ardon akaning o'zi ham tilni bilganlari uchun loyihani to'liq o'zlari boshqarganlar. Hech qanday tarjimonlarsiz, chet elliklar bilan bo'ladigan suhbatlarni, katta majlislarni hammasini o'zlari bosh bo'lib turib olib borganlar. Ha. Bizlar ham o'sha ko'p majlislarda qatnashganmiz, har doim ingliz tilida hech qanday tarjimonlarsiz, to'g'ridan-to'g'ri juda ham ko'p tortishadilar. U narsani bilish uchun ham odamda bilim bo'lishi kerak. Shunda tortish uchun ham ular ham juda ham kuchli mutaxassislarni yuborishadi. Farid aka, hozir sizni komandangizda deylik, qancha odam bor? Hozir 800 ta odamimiz bor. 800 ta odam, ya'ni yuqori malakali deb ayta olaman bu narsani. Hammasini. Hammasini. O'zining sohasi bo'yicha har bittasi. Bu yerda shunchaki ko'chadan kelib qolgan odam yo'q-a? Yo'q. Har bir odamni o'sha bizni ishga qabul qilayotgan o'zimda qaysidir darajada qobiliyati bor. Farid aka, mana shu 800 kishilik jamoangiz bilan sizga hozir xuddi mana shunday bir katta bir mega loyiha zavod qurib berasan desa qila olasiz? Qila olamiz-a? Qila olamiz. Buni ishonch bilan aytasiz. Ishonch bilan deyman. O'sha potensial qora ko'zlar bilan potensialimiz yetadi bu narsanikida. Jamoa bilan munosabatlar qanday? Qanday tashkil qilingan masalan siz rahbar sifatida qanday bir metodda qilganmiz? Bizda ijtimoiy apros o'tkazamiz har kvartal. Oddiy savollar bu yerda. Kompaniyada do'stingiz bormi degan savol. Kompaniyada sizdan oxirgi haftada aholingiz to'g'risida yoki sizni kompaniyada o'rningiz to'g'risida kimdir savol javob qildimi? Hozir beramiz bu kitob o'qib olgan edim bu narsani. O'sha kitobda 12 savol bor edi. O'sha 12 savoldan boshlaganmiz, har kvartal berib boramiz. Bolalarimizni qanday kayfiyatda, bilimi, jamoadagi o'rni, har bir odamnikini shu narsani analiz qilib boramiz. Farzandlarga unaqa qattiq qo'lligi yo'q. Qattiq qo'l bo'lgandan keyin hamma qo'rqib qolishi mumkin-da o'sha. Erkin fikrlay olmay qoladi odamlar. O'zini qo'ldan keladiganini bajarilmay qolishi mumkin-da. Rahbar sifatidagi xossasini ko'rishim hamma narsani bilishi, tushunib ketishi va bizlarga to'g'ri yo'nalish bera olishida. Xoh u o'zimizda texnologiya bo'ladimi, xoh odamlarni ishlatishda bo'ladimi, xoh podrachi pudratchilar bilan gaplashishda bo'ladimi, chet elliklar bilan gaplashish madaniyatida bo'ladimi, hammasini joy-joyiga o'rgatib kelgan. Shu kungacha o'rgatib kelyapti ham. To'g'ri, bizda har bitta korxonada, ya'ni rahbar bor, ya'ni o'rta bo'g'im bor va pastki bo'g'im deydi, ya'ni ishlaydigan odam bor. Har doim korxonani rivojlantirish uchun rahbar emas yoki eng pastligi quyidagi ishchi emas, asosiy o'rta bo'g'im rivojlantiradi deganda bitta. Bu yillar davomida bir 28 ming kompaniyani analiz qilingan bu narsa. Ya'ni o'sha hozirga yetganimiz bo'lib boshlig'i deymiz yoki sex boshlig'i yoki bo'lmasa departament boshlig'i deymizmi? Ana o'sha jamoani kayfiyatini ham, rivojlantirishini ham, korxona rivojlantirishini shu odamda ko'proq. Ya'ni ular lokomotiv. Lokomotiv hisoblanadi. Men sizni gapingizdan tushundimki, rahbar ham ketishi mumkin. Oddiy xodim ham deylik ketishi mumkin. Lekin o'rta bo'g'in siz aytgan. O'rta, ya'ni o'rta bo'g'in rahbarni fikrini o'sha ishchiga yetkazib berishi yoki bo'lmasa o'shini amalga oshirishi o'rta bo'g'in degan juda muhim narsa bo'lgan. Hozirgi kunda ERP degan sistemani tatbiq qilganmiz.
şu elektron tizimimizde var. Kağız işletmeyimizde bize. 100% bize ötkemizde, elektron tizimde. Hiç kağız aldı verdi yok mu? Yok. Ağır diyor. Galat ki. Kursa tamam kağız. Eğer bu arada kanada. Yok bu kulada her bir tane arsanı. Şu arsanı çöntürüşümüz için, tatbik oluşumuz için de kıyınçilikle buldu. Adamlarımızı da çünmoçilikle buldu. No, kağızlık günde hat buladı mı, hüccet buladı mı, yani utfge çıkış için, arize buladı mı adamlarımıza, tahtırge çıkış için. Hamas elektron tarzı. Demek ITM mükemmel. Evet, mükemmel derecede yetkili. ERP sistemi dedi, yani 5 de pagana da ibaret, 5 de pagana bize tolu kaplı gemize. Fakat ne ki? Biz kuanemiz, sizge okşagen, sizde cemaatçilerinizge okşagen, yaşı yiğitler, zabarda, salahiyatlı yiğitler, mamlakatga tayanch bo'lyapti da va davlatimiz rahbari boshlagan islohotlarning ustuniga aylanyapti da. Buni siz bizdan ko'ra chuqurroq his qilasiz da. Ya'ni sizga bir katta mas'uliyat berilgan da, hatto davlat rahbari tomonidan da. Siz uni oqlash uchun juda ko'p qayg'ursangiz kerak. 2017 yil proyektga loyihaga qo'shilganimizdan keyin 36 yosh edik o'sha mahalda. Endi bitta narsa aytishim 6 oy boshimni ko'tarmaganman o'sha mahalda. Shartnoma juda katta shartnoma. Asosiy o'ylantiradigan narsa, ya'ni har birta inson o'sha berilgan ishonchni oqlash kerak. Birinchidan, bu ishonchni oqlash uchun u mehnat qilish kerak inson. Sizda ishlash kerak, o'zini qiynash kerak. Ko'proq vaqtini bilimga sarflash kerak. Ana o'shindagina qanaqadir darajada o'sha ishonchni oqlaganligini o'zida his qila olish imkoniyat beriladi. Birinchidan katta loyihalarga bitta odam hech narsa qila olmaydi. Bu jamoa bilan bo'ladigan narsa. Jamoaning bilimi qaysidir zvenosida sus bo'lib qolsa, bu butun loyihaga o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun bu yerda har birta xodimni bilimi to'g'ri joyga qo'yilishi juda ham muhim. Butun bir jamoamiz faridan kelgan ishonadi. U kishining orqasidan ergashsa yaxshi natijalarga erishishiga aniq ishonadi. Hammasi har bir yosh shuni shu narsani chin ko'ngildan his qilib turadi. Nafaqat biz ishonamiz Faxriddin aka, bu davlatimiz rahbari ham u kishiga ishonganlardan yosh bo'lishlariga qaramasdan mana shu ulkan bir proyektni ishonib topshirdilar. Shularning orqasidan biz ham mana birgalikda shu jamoada xizmat qilib kelyapmiz. Yaxshi rahbar qanday bo'lishini tushuntirish qiyin, ammo odamlar sizni ortingizdan dunyoning narigi chekkasigacha borishga tayyor bo'lsa, bilingki, siz yaxshi rahbarsiz. Indra Nui, salqin ichimliklar ishlab chiqaruvchi PepsiCo kompaniyasining bosh direktori. Hurmatli prezidentimizga bizga bu ishonch bildirib, qaror qabul qilmaganda bu quruqdash bo'lib yotgan bo'lardi bu joy. Insonlarimizga yozi mutaxassislarga bunaqa imkoniyat yaratilmagan bo'lardi. Asosiy bu birinchi navbatda hurmatli prezidentimizni ishonch bildirganligi bizga. Eng muhim oqibatini ko'ra oldilar-da. Bu har kimga emas-da bu narsani ko'ra olishlik shu darajaga ertaga bizga davlatga, xalqqa foyda tegishini oldindan ko'ra olishi bu ham har kimga berilgan nima deydi qobiliyat deymizmi? Bu qarorni to'g'riligi vaqt soat keladigan o'zini ko'p-ko'p isbotini topadi deb o'ylayman. Nima gelsa bu yerda yana imkoniyatlar ochiladi. Juda katta imkoniyatlar ochiladi. Boyga mana sizga aytganimdek yangi loyihalar, kadrlar yetishib chiqmoqda. Bu qarorni mevasi desek bo'ladi. Xudo xolasa bu O'zbekiston uchun juda ham katta rivojlanishiga, kelajagi uchun juda katta imkoniyatlar yaratib berdi. Endi bu loyiha shu holda to'xtamayapti-da. Uni davomi ham bor. Men eshitdim, uni loyihasida ham sizning yosda ishtirokingiz bor ekan. Tarixi bor bu yerda. O'sha mahalda 2017 yil kengaytirish loyihasi 75 ming tonnaga ko'tarilish kerak edi. Ha, u faqat shortanka eski o'zida. O'zida 75 ming tonnaga asosiy nima bo'lgan? Naftani olib turib eksport qilamiz degan fikr bo'lgan edi. Bir qismini Buxoroqa neft qashash ishlar zavodida qayta ishlab benzin olamiz deb aytishgan edi. O'sha mahalda taklif berganmiz rahbariyatga, hozir naftani olib turib eksport qiladigan bo'lsak, yo'l kiranidan juda ham katta, logistikadan juda ko'p yutqizamiz. Keyin sabablardan bittasi hozirgi kunda dunyoda GTL naftasi premium nafta deyiladi, ya'ni 98% dan yuqori parafin uglevodorodlaridan tarkib topgan. Bu degani, ya'ni polimer mahsulotlarini, ya'ni alifinlarni ishlab chiqarish selektivnisi 84% dan yuqori beradi. Ya'ni 1 tonna mahsulotimizdan 840 kg dan kam bo'lmagan
polimer mahsulotini olishimiz imkoniyatini beradi. Polietilen, polipropilen olish imkoniyatini beradi. U nafta ham shu qadar sifatli. Shunda darajada sifatlidir. A dunyoda o'zi eng yuqorisi hisoblanadigan etandan olinadi. U 83% selektivmiz deydi. Agar naftani olsak, bundan yuqori, 84% dan yuqori beradi. Loyihada 85%, ya'ni 1 tonna naftadan 850 kg miqdorda biz polietilen va polipropilen mahsulotini ishlatamiz. Samara juda yuqori bo'lar ekan. Samara juda yuqori. Shuning uchun ham bu narsani bu yerga ya'ni yonimizda da o'sha 2017-yilda hurmatli prezidentimiz kelganda bu narsada topshiriq bergan edi, klasterni qilishi, ya'ni ikkita zavodni birlashtirib imkoniyatlarini kengaytirishi. 380 ming tonnagacha bizga polietilen va polipropilen mahsulotini olish, ya'ni 430 ming tonna naftadan 380 ming tonna polimer mahsulotini olish imkoniyati yaratildi. Bu endi uni raqamlarga o'giradigan bo'lsak, juda katta summaga aylanadi. Zavod qurilganda, ishga tushganda juda ham ko'p tadbirkorlarga imkoniyat yaratadi. Endi bu deymiz, mana polietilen quvurlari ham deymiz, boshqa ham deymiz, hammasida endi bu. Mana hosil olgan, mana mana shu kaskamizni ham oddiy misol aytishimiz mumkin bo'ladi. O'sha polipropilendan olingan mana shu narsa. Demak, u yangi loyihadan chiqadigan shu polimer mahsulotlar ham sifati yuqori bo'ladi tabiiyki. Tabiiyki yuqori bo'ladi. Bu birinchidan xomashyo toza bo'lsa, mahsulot chiqarish ham shunga yarasha sifati yuqori bo'lishi imkoniyat beradi. U jarayon ketyapti hozir. U jarayon ketyapti. Hozir loyihalash ishlari. Loyihaga ham boshsiz. Ha, hozir u loyihada ham kengaytirish loyihasi bo'yicha ham boshsizman. Ha, nima katta komandangiz bor? Cho't emas deydi-ku unda ishlatib. Ha, lekin bolalarimiz bor, imkoniyatimiz bor, potensialimiz bor. Oldingidek qanaqadir chet el mutaxassisiga, chet el kadrlariga suyanadigan majburiyatimiz yo'q hozir. Neftga sohasida ishonch bilan aytishimiz mumkin. Juda ham potensialli kadr bo'yicha boyga yetkazib, bunaqa loyihani o'zida bemalol qila olamiz. O'zbekiston JTL mas'uliyati cheklangan jamiyati bosh direktori yosh menejer Faxriddin Abdurasulovning ko'plab ilmiy maqolalari xorijiy nashrlarda ham e'lon qilingan. U zamon bilan hamnafas qadam tashlaydigan, o'ziga yuksak talab qo'ya oladigan yosh menejerlardan. Faoliyati davomida dunyo neft kimyo sanoatida yetakchi sanalgan xorij kompaniyalarida, xususan Janubiy Koreya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Germaniya, Avstriya, Yaponiya, Norvegiya, Xitoy kabi rivojlangan mamlakatlarda malaka va tajriba oshirib qaytdi. Shundanmi bugun u chet ellik investorlar va hamkorlar bilan bir necha xorij tillarida erkin so'zlasha oladi va ilmiy maqolalar yozish malakasiga ham ega. Faxriddin aka, mana shu loyiha boshlanganida siz 36 yoshda edingizda. Oradan mana qariyb 5 yil o'tdi. Loyihaga qo'shilib sizning yoshingiz ham o'sdi-da. 40 yoshdasiz. 20 yoshingizda Qashqadaryoga kelgan edingiz. Yosh yigitcha bo'lib, 2-chi razryadli xodim bo'lib 40 yoshingizda dunyoda 5tadan bitta bo'lgan korxonani rahbariga aylandingiz. Bunda orqaga qaraganda bu bunaqa korxonada ishlash hozir o'zimdan tortib har bitta xodimimiz uchun bu sharaf desak bo'ladi. Bunaqa imkoniyat, baxt har kimga ham deyman, bunaqa imkoniyat yaratilmaydi. Bunaqa katta loyihalarda ishlashlik uchun faqat men faxrlanaman o'zim. O'sha ismimda ham bor, nimaga ota-onam qo'ygan Faxriddin deydi. Shu darajani o'zimda his qilaman. Bu nomga munosib bo'libsiz-da. Insonlik fazilatida u kishidan halollikni o'rganganman. To'g'ri gapirishni o'rganganman. Nima bo'lsa ham to'g'ri gapirish kerak degan narsani u kishidan men o'zim dars qilib olganman. To'g'ri gapirgani o'zini vijdoni oldida toza bo'ladi. Mayli ishi yurishmas, mayli ishdan ketib qolar, lekin vijdoni oldida toza bo'ladi. Hozir eshikdan bir yigitcha kelsa-da, xuddi sizga o'xshab, texnika universitetini bitirib men ham Faxriddin Abdurasulov bo'lishim uchun nima qilishim kerak desa, nima deb javob berasiz? O'qish kerak o'zini ustida. O'zini ustida qiynash kerak odam. Mashaqqatlardan chekinmaslik kerak. Chekinmaslik kerak, qo'rqmaslik kerak. Mashaqqatlardan qo'rqmaslik kerak. Faqat oldinga qarab qadam qo'yish kerak. Biz o'sha o'qiganda, ishga kelganimizda bunchalik aytolmayman, adolat shunchalik bo'lgan deb turib. Hozirgi kunda tanish, bilish yoki kimdir qarindoshchilikda emas. Hozirgi kunda aniq bilimi bor odam yuzaga chiqyapti. Shuning uchun sizni jamoangizda bugun o'zingiz aytgandek Qoraqalpog'istonlik yigitdan bor, Xorazmdan bor, Navoiydan bor, Buxorodan bor, Samarqanddan, Sirdaryo, Jizzaxdan, Toshkentdan, Vodiydan, hamma joydan, hamma joydan bor. Butun respublikamiz hamma joydan bor bizda. Faxriddin aka, sizni ham ko'p savollar bilan qiynadim. Oldinda turgan 5 yillikda siz mana shu jamoani, o'zingizni, taqdiringiz bilan bog'liq nimalardir bir ko'ra olasiz endi. Asosiysi bu loyihani ishga tushirib, mahsulotni
çıkarıp veririz. Birinci stuvar vazifemize, ikinciden kendimize deyik, bu da kişkine kişkine satılık loyihalarımızı var. Onu amalga aşırış, bundan kengisi, şurtan gez gibi majman kengeştiriş loyihası, bunu hazır günde loyiha işleri devam etmekte. Bundan kengi bunu kuruluş işleri götürmize, yani bundan mahsulat alıp halkımızı, devletimizi ruvajlandırış için bu yüzden sen hoş asası mahsat şu. Çerçeve kaldın demeyiz mi? No, bu çerçevedim degen adam uje tahtada degen adam bo'ladi hayotda. Bu shuning uchun charchoq bo'ladi. Charchoq nima chiqaradi bu yerda? Uje qilgan mehnatingizni natijasini ko'rsangiz, u charchoqingiz chiqib ketib qoladi-da. Hamma narsa u esingizdan chiqib ketib qoladi charchoqdan. Mana buni ko'rganingizda hammasi unut bo'ladi. Uni unut bo'ladi. Katta-katta korporatsiyalar rahbarlari o'zining jamoasi bilan bir joyda o'tirar ekanda. Ya'ni biz rahbar deganda alohida bir simoni tushunamiz-da. Lekin jamoaning muvaffaqiyatlari uni rahbarini qalbi, qarashlari, orzulari, rejalari jamoa bilan vobastaligida deb bilamiz-da. Sizda ham shunday. Asosiy odam nima bo'lganda ham oyog'i yerdan uzilmasligi kerak-da. Nima bo'lganda ham u mayli bu mansabdir, qanaqadir lavozim bo'lishi mumkin, yana boshqa imkoniyat bo'lishi mumkin. No, inson insonligicha qolish kerak. Mansab, boylik, yo'g'imizda qanaqadir manfaat, vaqtinchalik narsa bu. Hayotimizda qilgan shu yaxshiligimiz qoladi-da, shu qilgan yaratgan narsamiz qolar xalq uchun. Faxriddin aka nafaqat rahbar sifatida, bir-birimiz bilan qarang, do'stona gaplashganlarimizda ham boshqa payt o'zimizni dardimiz bilan kiramizmi, masofa saqlamaydi. Men rahbarman, bu operator degan gap unaqa narsani umuman o'ylamaydi. Har doim xushchaqchaqlik bilan kutib olib, o'sha oxirigacha eshitib gaplarimizni to'g'ri yo'naltirishga harakat qiladi. Faxriddin aka, siz bugun mamlakatni va davlat rahbarini tayanchiga aylangan yigitlarimizdansiz. Bu albatta sizni voyaga yetkazgan insonlar uchun juda katta sharaf aslida. Va biz ham bu kezda ko'p tashakkurlar aytamiz-da o odamlarga. Bizga mana shunday bir insonni tarbiya qilgani uchun, ilm bergani uchun, sharoitini bergani uchun ishlaringizga omad tilaymiz. Salomat bo'ling. Rahmat.